Qo'shig'iga mana sizga мощный mashinalarni o'tasin kelsa, endi bu start bomba bo'ladi. Baxtini sinab ko'rgan baxtli bo'ladi. Don't sleep. Don't sleep. Don't sleep. Чисто люкс aksiya 20 litr. Aksiyada o'tdan ishingni bitir. 100dan ortiq qimmat har xil подарка. Gentra va Damaslar. Don't aka. Don't sleep. Don't sleep. Keyingi turga start berdik. Baribir shu aytganimni aytib O'yin tushunmoqchi edim. Aytasan sen, meniki emas, xalqniki. Hov? Iyam iya chiqdi. Aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum. Demak, biz Tista Lyuks zavodini rag'batlantiruvchi aksiyasiga qarang. Yoz fasli soniga bosh sovrin Urganch shahridagi Era salonida joylashgan Donfing salonidan sizlar uchun bosh sovrin Donfing Lexus. Izini chiqmadi, izi. Gel bana. Gel bana. Ikkinchi o'rni ko'pchilikning talab va iltimoslariga binoan xalqimiz yaxshi ko'rgan qo'qir ballani mashina, Toshkentda aytadi-ku, katta ballani mashina. Azizlar, 22-yilda ishlab chiqarilgan почти paket bo'lgan Gentra! Bir, ikki, uch. Har galgidek, azizlar, bir-biridan ajoyib 3 dona paket Damas! Qolaversa, azizlar, mana ekranda ko'rib turganingizdek 140 dona mayish texnika, Voy. 20 dona smart televizor, 4 dona холодильник, 5 dona kir mashin avtomat, pol avtomat aralashgan, 5 dona пылесос, 5 dona kuler, 5 dona gilam, 5 dona velosiped, 3 dona tilla uzuk. Xullas, narsa ko'p, azizlar. Ko'p, ko'p, Demak, o'rtoq. qarang, Dongfeng Lexus, bitta Gentra, 3 ta paket Damas, Damas. 140 dona mayish texnika bilan biz, azizlar, Chista Lux va Elita firmasini rag'batlantiruvchi aksiyasining yoz fasli aksiyasiga start Berdik! Aziz yurtdoshlar, bizlar Chista Lux va Elita firmasini rag'batlantiruvchi aksiyasiga ishtirok etishni xohlasangiz, yangi ochilgan zavodimizni, Chista Lux zavodini 7 xil bonuslar qo'ygan mahsulotidan 4 xilini, o'zingizga yoqqan xilini, mana bu bilan 5 tasini 220 ming so'm evaziga xarid qilasiz, bitta raqam yozib beramiz, shu bilan o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Bizni aksiyamizda 6290 inson bir turda qatnashadi, 145 insonga yutuq chiqadi, azizlar. Shunday ekan, bir insonni ham bir tiyin puli kuyib ketmaydi, chunki siz to'lagan pulingizga bizni mahsulotimizdan xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Onlayn tarzda xarid qiluvchilar aynan mana shu siz sotib olgan mahsulot bir oyda kelasizmi, 1,5 oyda kelasizmi, aynan sizni kutib turadi. Kelasiz, bizdan kelgan raqamni ko'rsatib mahsulotingizni olib ketasiz. O'zingiz kela olmasangiz, bu qarindoshmi, qo'shnimi, og'aynimi olib ketishi mumkin. Azizlar, Telegram orqali xarid qiluvchilar aynan bizdan borgan QR kodga, ya'ni zavodning счёт ina QR kod orqali xarid qilsangiz, 1 2 3 4 5 mana buni ham bonus sifatida qo'shib beramiz, azizlar. Demak, bizdan 220 ming so'm evaziga 6 xil mahsulot xarid qilishingiz mumkin. O'zbekistondagilar 70lik 132 06 69 raqamiga Telegramdan salom deb yozasiz. Rossiya va Qozog'istondagilar +7 916 702 99 00. WhatsApp'ga salom deb yozasiz. O'yin ishtirokchisiga aylanish uchun hamma tushunchalar shu yerdan boradi va shu yerdan onlayn xarid qilishingiz Xudo xohlasa. mumkin. Mana shu paket mashinalar sizlarni hammangizni xonadoningizga baxt, davlat olib borsin.